Короче, bolalar, hozir уже 3-o'yinim metroda. Почти 3 million pulim bor edi. Shunday pulim bor edi, o'yin boshladim. 2 karta o'zim o'ynab yeb oldim. Baribir o'zim o'ynamasam ham sheriklarim baribir yeb oldi. Men hozir 3 milliondan 10 millionga chiqmoqchi edim. O'yin payti men bu narsani, men buni plyusmoni topdim. Endi bu yerdan chiqib ketishim kerak. Tepada sherigim otgan odam bor edi. Plyus menga metro tushunadiganlar. Mana shunda tepaga chiqolmayapman men. Qayerdan chiqadi? Nima qiladi? Shuni biladiganlar yozib yuborsin. Bundan Mark the location. Bilmayman qanday chiqadi. Branyam norm, full 6lik branya. Kaskam lega. Sherigim men o'ltirgan odamlar hammasini lutini qiluvdi. Bittaras o'lib ketdi baribir. Full botlar bilan tushdim. Sheriklarim hammasi bot ekan, men o'g'limman. Qanasini oldik? 18 millionlik narsa oldik. Oha, biz qayerga borishimiz kerak? Yana bitta gold chiqqanda chotki bo'lar edi. Shu yoqdagi narsalar doim olib yuringlar. U sizlarni urganlarga foydali. Betlar ochgan ekanman. Endi biz chiqib ketishimiz kerak. Chiqib ketish uchun orqaga iloji yo'q. Full lit bo'ldim bu yerlarda. Yana 2-3 ta karta o'ynab buni ko'tarishga harakat qilaman. 700 million bilan kirib 1 million 300 qilib chiqdim. 700 ming bilan chiqib 1 million 300. Yaxshi natija men uchun. Bilaman, ko'pchilik O'zbekistonda metro o'ynaydi. Lekin kim oldim hali? Sekin lut qilib ketoramiz. Hali 12 minut vaqtimiz bor. Shu tepaga chiqishni bilmayapman jigarlar. Kimdir bilsa menga yozib yuborsin. Men sherigimni o'ltirgan odamlar hali kelmadi lekin. Bu yerda bilmaydimi yo'qlar, tepaga chiqishni biladimi? Bu yoqdagi boshqa quti ham. Bu tomonga. Shu tomonga. Ketolsa bo'ldi. Men bu gold bizani qutqardi xolos. Boshqa hech bilamiz yo'q. Juda kam pul, minimal summa olib chiqib ketyapman hozir bu yerdan. O'qim.
Halol yo'qlardan foydalanaman men. Eng yaxshisi kirib lutini qilib bo'sini o'ldirib chiqsam ham bo'ladi lekin. Oy. Atalib ketdi. Mana mashinaga kirishni bilmayapman. Biladiganlar yozib yuborsin. Betlarda lut yo'q. Oha, bu yerda bo'sini o'ldirib ketishibdi. Bizga hech qanaqa pistolet kerak emas. Full joy egallaydi. Mayli, keta qolamiz. Yo'q, internet qop. Wi-Fi endi tikkalandi. Zo'rg'a chiqib ketib oldim. Chiqqan narsalarimiz. Mana buni olib chiqdik. Mana bu. Mana buni narsalar olib chiqdik. Yana o'yin boshlansa, zapis yoqaman. Уже 5-karta. Boshdagi 3ta karta zapis yoqilmay qolibdi. Amallaymiz. Endi Grazalni emkashga eng qizig'i bo'ladi. To'xtab turing. Mana normal. Oha, Ruxshona. Salom ayting. O'shanga. Salom ayting. Muhammad. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Voy. Ayanga aytaymi, sotaymi? Vashepa. Mazang qo'chiraman. Yuring ey. Hozir o'tirib olamiz. Nahoy yuring. Biroz zo'nglab yuring, hozir hammalardan qurib qolamiz. Internet вообще qo'yaptimi deymanda. Watch out. Hello, my bro. Hello. Help. Jag'ingni yop. Yur. Demak, qarang, o'ng tarafda odam bor. Yashil o'qiyim. Help. Yashil o'q yo'q. Mana Yaxshi mana bu yerda uchamiz. Mana shundan tush. Qaraylik uni. Help. Wi-Fi o'ta qotyapti bola. Shundan ham video olyapman. Shu kartadan keyin menimcha to'xtatsak kerak. Hamma botlar o'lib ketdi.
Ko'pchilik menimcha bu yerdan loot qilmaydi. Shu tepaga kiradimi deyman. Oha, 8 poteslik. Mana buni olamiz. Ular bizga yuk bo'lmaydi. Oyimda yaxshigina yeb oldim boshimga. Oha, oha. Nimadir qilib bo'lsa ham chiqib ketishimiz kerak, xolos. Bu lo'qliq qanday yo'li ketib qoldi? Menimcha qozoq serveriga tushdikmi bilmayman menda. Wi-Fi o'tayam qotib yotibdi. Normal loot yo'q. Oha. Tamam, shu yerda nimadan yaxshi narsalar chiqadi. Uni oldin ashdan gold chiqdi. Maqsad oltin grazarni olib MK4 olish. Men qaytlar loot qilish kerak bilmayman metroda. Faqat shu yerda loot qilaman doim. Boshqa kartalarga qo'ysam kirmaydi boshqa kartalar. Manba axlat qopti и mana bu tomonda bitta qolgan. Marked a location. Уже почти 1 million pulimiz bor. Lekin 700 k bilan kirganmiz. Shuni unutmasligimiz kerak. Yettiz k bilan kirib 700 k bilan chiqib bunda foydasi yo'q. Foydasi yo'q bu yo'llarni. Kamida 2 million chiqib ketishimiz kerak.
Oha, chiqish joylari bu yoqda ekan-ku. Endi nima qilamiz? Ruxshona opa ham chiqib ketib qoldi, biladi. Bular o'tmasa namasi ayb. Sho'tga kirishni bilmadim nima. Marked a location. Agar aşağı kirishni bilganimda u yerdan o'marib chiqardim. Bu yoqda yashash bormikin? Oha, yo'lga chiqib ketamiz ekan, bizga yozgi yo'l kerak emas. Biz shuni to'g'ri lut qilib borib menimcha lutimiz hali norm narsa ololmadik. Ikkita karta boshida tinmay o'lib ketdim. Hozir ham qochganimiz pistolet ko'rinmay qoldi. Qo'ltiqi tomonimda otuvdi, ikkitasini not berib, tabit qilolmay iloji yo'q qochib ketdim. Avayimda otishdi-da. Ketish kerak. Sekin borib o'sha tomonlarni ham lutini qilib, menimcha odamlar hali beri chiqib ketmasa kerak. Kelgan ketgan odamni otib turamiz. Shunchaki 5 ta narsa olib chiqdim xolos. Shunchalik qilib. Shunday qaraydi. Ikkita 48 mili, ikkita 18 mili, bitta 15 mili, bitta 13 mili. Hiç bala bermadi PUBG bu safar.
hamma yo'lda olavermayman. Manga norm narsa tushsa keyin olaman, bo'lmasa yo'q. Bo'lmasa shunchaki kirib chiqib ketganimiz ham yaxshiroq. Men bu narsani iloji yo'lidan oldim. Seyfimizda ham hech balo yo'dash. Endi bu karta omadimiz kelmadi. Keyingi kartada omadimizni sinaymiz. Norm hech narsa yo'q. Oxirgi 7-chi kartamiz yo 6-chisimi? Bugun o'xshamadi. Norm narsa olib chiqolmadim. Ruslar bilan tushibman. Demak, qozoq serveridamizda pinam bor. Mana bola metroga qiziqishdan kiryapti. Pistolet ko'tarib kirib olgan, pistolet. Nima uchun tushuntirmadimikin? По-моему, o'shani drugi. Men narsalarni ko'rib cho'chishyapti bular. Ketdik, ketish kerak. Bossga boramiz. По-моему, yana tepamizda odam bo'lishi kerak. Uchinchi boshqa tomonda yuribdi. Biz boss o'ldirgani kelyapmiz. Uchta yonida odam bor. Marked a location.
Watch out. Watch out. Oha, mana lut sizga Maqsudbek, mana. Уже 800 k qildik. Oha, mana sizga Maqsudbek, mana. Omadim yo'q, yurishmayotgan joyda men bu narsani topib ketyapman. Qoyili o'zimga. Bu xil nimasi shekilli. Sizga nima bo'lyapti Maqsudbek? Уже 1 200 000 bundan oldin 900 000 ga olib chiqib ketdingiz xolos. Shunchaki 900 ga olib chiqib ketdingiz. Hozir esa shunchaki olmadingiz kelyapti. Yana odam bormikin? Zaifal qildi. Qattiq o'chiruvdim ekan bilmayman. Lekin men o'chirib qo'ydim ekan. Men shuncha narsa tovardim yo'l bo'yi. Zapisga qarasam olinmayapti ekan. Voy dedim, bu zapis olinmabdi dedim. Krasniy pismo qanday topsa bo'ladi bolalar? Qarayapman necha minutli video bo'lib ketdi ekan endi bu deb. 3 lut qani? 3 ko'chada o'lgan ekan. 3 lutini qilish kerak. Oxirami qilib I bo'lganini. got supplies. Chamamiz tashabam bo'laverami? Onasi uchun rahmat. Hayır. Shuncha narsa topdim. Asla ko'rmay qoldinglar buni. Oha, ikkita. Ana, sizligimiz ikkita. Jim. Bitta kartadan olib chiqqan narsamizni sotamiz endi. Buni ham. Men har kuni zavod qurol tovunim oldim. Bularni ham sotamiz. Bular qanday kelgan bilmayman lekin.
Oha, bitta ikkita uchta kaskamiz, bitta ikkita uchta broligimiz bor ekan. 800 ga ali narsa sotildi mana. O'sha 3 pulimiz qaytdi. Ha, bizda keyin mana bor. Bu 3 ta edi. Men bittasini ochib qo'ydim zapissiz. Ochamiz. Va 4 tadan bo'ldi narsalarimiz. Buni ham sotamiz. Sotishga kiramiz. Narsalar aytamiz. Qani endi? Bunu sotamiz mashinani o'zini. Buni darajasi boshqami endi? Birinchilik 6lik. Bular ham 6ligi. Men bunisi cho'tak ko'zimga chiroyli ko'rinyapti. Siz 85 264 ekan. 200 Soyez Prani. Minus Vesprani minus 20%, 85%. Устойчивость к пробиванию 220 плюс. Устойчивость к пробиванию 260. Vesprani плюс. Получаем от взрыва, от места всего тела. Маманда взрыв от всего тела. Ravana Vesprani minus turibdi-da. Bo'pti, mana buni ishlatamiz. Mana bundan nima beradi? Bir bomba. Oha, necha pullik narsalar bular. Bularga tegamiz. Mana bu narsalarni ham ochib qo'yish zararmi? Endi aytsam bo'larmikin? Oha, shuncha narsa. Mana bor narsalarimiz hozir bularni hammasini sotamiz desak, bizda 1,5 million pul bor ekan xolos. Sotamiz desak. Mana norm narsalarimiz endi. Biz esa sotmaymiz. Hamma sotib qo'y. Kerak narsalarni. Sapsimiz ancha cho'zilib ketdi. Yarim soat bo'ldi. Video shu yerda tugaydi. Sizlar bilan men bo'ldim. Meni kimligimni baribir tanimaysizlar. Kimlar o'yinda ekan? Ko'pchilik o'yinda ekan. Endi chiqib liga o'ynaymiz. Hammaga omad, ishlaringlar salomat, sog' salomat bo'lib yuroringlar. Tinch bo'linglar.